viloyatimizda hozirda 103 yuz uch ming nafardan ortiq tabiiy gaz iste'molchilari zamonaviy hisoblagichlardan foydalanmoqda o'tgan qisqa davr ichida Vobken tumanida ham ushbu amaliy ishlar o'zining ijobiy natijalarini bera boshladi muxbirimiz zuhra muqimova bu haqida batafsil to'xtaladi bugun tumanda jami o'n ming nafardan ortiq tabiiy gaz iste'molchisi istiqomat qilar ekan ularning ikki mingga yaqini aqlli hisoblagichlarga ega bo'lishdi jumladan tumandagi 9 ta qishloqni o'z ichiga olgan O'zbeko mahalla fuqarolari yig'ini misolida aytadigan bo'lsak ushbu hududning 3 ta qishlog'i xususan porloq kelajak Qumrobod, bodomcha kabilar aholisi bugun zamonaviy hisoblagichdan to'liq foydalanib kelishmoqda albatta o'rnatilish jarayonida xodimlar tomonidan targ'ibot ishlariga e'tibor qaratilmoqda asosiy maqsad hisoblagichdan to'g'ri foydalanish ekan xodim bu bilan bog'liq muammolarning oldini olishga ham e'tibor qaratishgan oltita ishchi xodim ikkita brigada ishtirokida har bir mahalla va qishloqlar kesimida belgilangan reja asosida o'z vaqtida faoliyat davom ettirilmoqda hozirga qadar ikki yuz ellikta xonadonga tabiiy gaz iste'molchilarga elektron gaz hisoblagichlar yo'natildi bundan maqsad qarzdorlikni oldini olish gazni aholiga bir meyorda yetkazib berish o'zbakon mahalla fuqarolar yig'ini aholisi uchun hisoblagichlarning o'rnatilayotgani tabiiy gaz ta'minoti bilan bog'liq muammolar bartaraf etilishiga zamin yaratdi ta'kidlash lozim shartnoma tuzish davrida iste'molchi o'zining aniq telefon raqamini kiritsa qarzdorlik to'g'risidagi sms xabar aynan berilgan telefon raqamiga jo'natiladi bu bilan esa fuqaro ogohlantiriladi shuning uchun xonadon egalari e'tiborli bo'lishlari hisoblagichdan samarali foydalanishlari zarur